Assalomu alaykum musofir durgan ukalarim, sizlarni har doimda hayot baxtli, inshaalloh bugun sizlarni xursand qilish maqsadida Azimut aviakompaniya bizni ham xursand qilyapti. Shuning uchun men sizlarga yetkazib qo'yay deb O'zbekim Yigmet aviakasiga shoshilib keldim. Inshaalloh bugunning o'zi shu videoda qo'yib berishga harakat qilaman. Ya'ni bugun xudo xolasa 22-mart kechki payt 17:00 ga video chiqadi. Xo'p, aprel oyiga o'ta ham arzon narxda biletlar bor. Hamda xoyullardan 8800 rubldan Lajı terimizge, akalarım 8800 rubldan biletler var. Bizi koşun devlete akukalarımız doğum gidip adda şey kılakkenler için Tojikistan, Kulop, Hocant, Hamda, Kırıstan, Uşge, Mart, April ayı bilet ruhatı var. İyi doğum sizlerge mahtap gelirken, yani köprügenlerde Jukovski aeroporttan dokument yolu için cüdeyem zor var yani. Şöyle 3 ile deyikkenim için bilet ruhatı var. Eğer de sizler bana şu, yani Kalsiye, Toshkent, Namangan, Farg'ona, Urganchga 3 maçı bu şeyler. Tavsiye, nahlasdagi ma'qul kelsa, bemalol olsangiz bo'laveradi. Xo'p, siz ko'p gapirmaymiz. Albatta, sizdan iltimos qilgan bo'lardim. Shu videoga bitta like bosib qo'yinglar. Alloh rozi bo'lsin. Podsha qilayotganlar uchun doimgidek podchasi bosib qo'ysanglar xursand bo'laman. Va savollarga haftada bir kun javob beraman degan edim. Sizlarga bugun o'zi javob berib o'tkazamiz. Ya'ni dokument yo'qlar, juda ham ko'p savol bergan. Zato korona haqida pastki bir haftadan beri Telegramim 10dan oshiq savolga to'lib ketgan, kommentariyalarda juda ham ko'pchilik so'rayapti. Uka, qarz olganmiz, ketsak bo'lami, qaytarib yubormaydimi, biletga kuymaymizmi degan savollar bor ekan. Xudo xolsa, qisqacha to'liq qilib javob berib o'tib ketaman. Qani unda bismillah deb boshladim. Xo'p, Zalto koronadan qarz olganlar uchun bir qator aytib o'tib ketyapman. Hayot be, Zalto koronadan qarz olganmiz. Hozir paytda sharoitimiz hozir paytda jinni qiyin. To'lamasdan ketsak bo'ladimi? Aeroportga qaytarib yubormaydimi? Yana shunga qo'shimcha savollar bo'layapti-ku. 3-4 oy to'laganman. Yana jinni qarzim qoldi. Borib kelib to'lasam bo'ladimi? Hayot bo'yi 1-2 yildan beri qarz to'lamayapman shu zato koronadan. Xullas telefon olganman. Shunga o'xshash savollar juda ham ko'p. Bitta qilib chiroyli qilib javob berib o'tib ketaman. Nech pul olasizdan qat'i nazar, zato koronadan nech pul to'lashingizdan qat'i nazar, to'layapsizmi, to'lamayapsizmi, farqi yo'q. Sudga oshmagan bo'lsa bemalol borib kelaverasizlar. Ya'ni ketishga taqiq qo'ymaydi, kirishga taqiq qo'ymaydi. Sudga oshmagan bo'lsa, aytib o'tgandek, juda ham ko'p aytib-ko'ramiz. Uka 1 yil to'lamadim, borib keldim, yana borib kelsam bo'laveradimi degan savollar bergan uchun aytayapman. Shunday, sudga oshgan, oshmaganligini qanday bilsak bo'ladi uka degan aka-ukalarimiz uchun ko'rib turganingizdek, mana shu yozuvni yozib, ya'ni Google'ga bemalol nomingizdagi qarzdorlikda yoki unda to'siq emasligini ko'rib olishingiz mumkin. Chunki ko'p aka-ukalarimiz kimlargadir pul berib, tekshirtiryapti, kimlargadir pul berib, shuni undan aytib o'tmoqchiman, zato koronadan qarzdorliklarini kamaytirib beramiz degan reklamalarga ishonib qolmanglar, bu yolg'on. To'g'risi, men sizga addushi jonim achib aytayapman. Shuning uchun mana shu holatda kirib, bepul o'zingizlar nominglarda qarzdorlik sudga oshgan, oshmaganligini, nech pul bo'lgan, nomingizda nech pul ishtirob bor, shularni ko'rib olsanglar bo'laveradi. Xudo xolsa, zato koronadan haqida javob berdim degan umiddaman. Dokument yo'qlarga keladigan bo'lsa, kimdan kim dokument patent qilmagan bo'lsa yoki registratsiyasi o'tib ketgan bo'lsa, 3-4 oylab, 5-6 oylab, ya'ni 1-2 yillab dokument qilmagan bo'lsa, shu paytgacha milliy xodimlarga tushmagan bo'lsa, ya'ni men xodimga tushib, nomingizga shtraf olmagan bo'lsangizki, aeroportdagi ko'rgan milliy xodimlaringiz o'zingizlar bilasizlar, nima qilishini borganingizda faqatgina shu endi ochiq-oydin gapirib yuborsa, menga ham minus bo'lib ketadi. Shuning uchun Telegramga, mana shu Telegram, WhatsApp nomerlarimiz obrashatsiya qilasizlar. Shuning uchun ko'p gapirmasligim uchun Instagramga yozsanglar, lichni savollarga javob beraman. Tushundinglar, aeroportda sizni deportatsiya holati bo'lmaydi. Ya'ni qo'rqmanglar, reysingizdan olib bo'lmaydi. Faqatgina oladi, bo'ldi, qo'yib yuboradi. Shuning uchun ko'ngilni to'q qilinglar avvalo Allohdan. Shunday, demoqchi bo'lganim, dokumentim yo'q, deportatsiya qilib qolaman, dokumentim yo'q, men xodim bo'lsa, restoran qo'ygizib qamab qo'yadi degan narsalarga umuman har xil videolarga ishonib, yoki qo'rqib, panika qilmanglar, hammasi Allohdan.
Men qo'yayotgan videolarni ko'rayotgan bizlar shu holatda Allohdan so'rab borsanglar bo'laveradi. Inshaalloh agarda bizga qandaydir xizmat bo'lsa, mana ko'rib turgan telefon nomer, taksi xizmati, dokument yo'qlarga yordam xizmati, to'g'ri endi xizmat pulli, ya'ni akamiz taksi xizmati, bemalol obrashsa qalasiz, o'zim haftada 3 kun bilasizlar bepul xizmat qilaman. Ya'ni O'zbekim 24 dan bilet olgan insonlar bepul xizmat qilaman. Instagramga yozasiz, gaplashamiz. Qayerda turishingizdan qat'i nazar 100 km, 50 km umuman farqi yo'q. Faqat yine şu haftada 3 günlük holatga to'g'ri kelsangiz bo'ldi. İnşallah qo'ldan kelgancha o'zim borib, bensin puli, taksi puli, parkovka puli, dokumentingiz yo'q ekan, o'tkazib bo'lsa, umuman 1 so'm pul kerak emas. Alloh deyildi, inshaalloh xizmat qilamiz. Xo'p, dokument yo'qlarga tushuntirib o'tganimda nima bo'lishidan qat'i nazar, nomingiz 3ta shtraf bo'lmasa, administratorning xudo xohlasa deportatsiya holati bo'lmaydi. Shunaqa gaplar. Aeroportda ayniqsa ko'ngil to'q qilib, boraveringlar. Samgilan mikrosonka bo'lsa bo'ldi. Pasport kontrolda sizni mikrosonka kartangizni so'raydi. Patentingizni, registratsiyangizni so'ramaydi. Tushunyapsizlar? Bir-birimizni to'g'ri tushundik deb o'ylayman. Endi 3-3 borib kelgan akukalaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'ying. Haqiqatda hayot bo'yi shunaqa holat bo'lgan yoki na haqiqatda uka bizda registratsiya patent so'ramagan, faqat mikrosonka so'ragan deb yozib qo'yinglar. Sirovga o'tgan bo'lami, farshivka bo'lami, qiziqi yo'q. Mikrosonka kartangiz bo'lsa bo'ldi. Agar yo'q bo'lsa nima bo'ladi desanglar, hech narsa bo'lmaydi. Yo'q bo'lsa ochiqona shunaqa menda yo'qolib qolgan yokunda yo'q, yokunda qolib ketdi degan gaplar chiroyli tushuntirib berasizlar. Nima o'xshab qolgani, qo'rqmanglar, hammasi Allohdan bizni yeb yubormaydi. O'zimiz cho'ntamizga pulga bilet olib, kakpaloshni ketyapmiz. Birovni aldab, birovni pulini olib, yokini kimdir aldab, qonun buzarlik qilmayapmiz, to'g'rimi? Endi qanday dokument qilmagan bu jast rasmiy narsa emas-ku. Endi buni siz bilasiz. Siz bilan muloqot qilayotgan inson biladi, xolos dokumentingiz yo'q borligini. Shuning uchun ko'ngil to'q qilinglar. Xo'p. Xullas, shunaqa savollar bo'lsa, obrashsa qilinglar, qo'ldangancha javob berish harakat qilaman. O'zi pasti telefonimga biz to'g'rilab yozib oladim. Ba bilasiz, 5 ssenariy bizda bordi, bor, yo'qdi, yo'q qilib tassas o'qiymiz. Shuning uchun xudo xolasa savolga javob berdi deb umid qilaman. Kimdir savoliga javob bermagan bo'lsa, yo'kunda shunaqa savoli bo'lsa-ki, javob olmayotgan bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Eslardan yana bir marta iltimos, podpisasi bosib qo'yinglar, shu videoni podpisasi qilib qo'yinglar. Shunaqa savoli bor akukalarimizga yetib borsin. Dokument yo'q, zato qonuna qarz bor akukalarimizga. Xo'p, Asmo Tava kompaniyadan boshlayapman. Mart va aprel oyini bu narxlar o'ta yengil narxlar. Asmo 20 ga 5 bagajli Vnuk aeroportdan uchadi. Ko'proq reyslari abitdan keyin, ya'ni kechki paytda uchiladi. Bagaj 20 ga 5, lishni yukka 400 rubldan to'laysizlar. Bagajiga emas, kilosiga 400 rubl. Urganch 23-dan 30 martgacha 8000 rubl, aprel oyiga 9000 dan 9500 rublgacha 3-dan 28 aprelgacha. Buxoro 22-dan 29 martgacha 7000 rubldan 8500 rublgacha, aprel oyiga 11000 rubl, 1-dan 12 aprel. Termiz 23-dan 30-gacha 9500 rubl, aprel oyiga 1-dan 20 aprelgacha 10000 rubl. Qarshi 22-dan 31 martgacha 7500 dan 8500 rublgacha, aprel oyiga 2-dan 30-gacha 9500 rubldan 9800 rubl bo'lyapti. Orada 300 rubl razinsa bo'lyapti. Atak xudo xolsa O'zbekim 24 ga mana shu nomlarga obrashsa qilgan insonlarga 9500 dan yozib beraveramiz. Samarqand 24 28 31 martga bor ekan. Endi narxlarni qaranglar. 24 ga 6500 rubl, 28 ga 10000 rubl, 31 martga 10500 rubl. Aprel oyiga 4-dan 7-chi, 11-chi, 14-chi ga 12500 rubl ekan. Namangan, Farg'ona qimmat bu yerda narx. Hozir o'qiyman. Israzi havo yo'llarida 8800 rubldan bilet borligi. Eshitib qolinglar mart oyiga. Namangan 21-dan 31-gacha 7500 dan 10500 rublgacha, aprel oyiga 2-dan 16 aprelgacha 10500 dan 13000 rublgacha. Farg'ona mart oyiga 9000 rubl, aprel oyiga 10000 rubldan 11000 rublgacha. Xo'p, Asmutga tegishli o'qib o'tib ketdim. Endi biz qo'shni davlatga akukalarimizga yengil o'qib o'tib ketamiz, chunki doimgidek Tojikiston Bapesh to'g'on olg'a biz sen bilan deb yozayotgan qirg'izistonlik tojikistonlik akalarimiz uchun ham. Dushanbega mart oyiga 11000, aprel oyiga 11000 dan 15300 rublgacha, Kulob 11000 rubl mart oyiga, aprel oyiga ham 11000 rubl, Xo'jand 11700 dan 13000 rublgacha mart oyiga, aprel oyiga 14000 dan 15000 rublgacha. Bagaj 23 ga 10, lichni yukka hozirgi paytda 3500-3200 rubl to'lov qildiryapti. 300 gram bilami, 500 gram bilami, 23 ga 10 da 3 ga kelgan insonlar
bir xil 3500 rubl to'lov qilasizlar. Jukovskiydan uchayotganlar uchun ham ma'lumotni aytib o'tib ketmoqchiman. Bu reysda Damadedan ham bor, Jukovskiydan ham bor. Shtobi Tojikiston, Xo'jand klub, Ug'ish ekov tarafga ham bor. Jukovskiydan akivlarim eng arzoni, endi sizlar ma'qul desanglar, agar cho'ntak bob desanglar, olsanglar bo'laveradi. O'zbekiston qarshiga mart oyiga 10800 rubldan. Toshkent mart oyiga 8600 rubl, aprel oyiga 8600 rubl. Bagaj 23 ga 10. Bir xil Uralsk aviakompaniya. Lichni yukka aytib o'tganda 3500 rubl to'laysiz. 300 gram bo'ladimi, 1 kilo bo'ladimi, 23 kilo bo'ladimi, farqi yo'q. Namangan mart oyiga 8000, aprel oyiga 10800 11000 rublgacha. Farg'ona mart oyiga 8900 rubl, aprel oyiga 10900 dan 14600 rublgacha. Urganch mart oyiga 8800 rubl, aprel oyiga 9300 dan 10800 rublgacha. Xudo xolasa bemalol ko'rtgan nomerlar orqali xarid qilsanglar bo'laveradi. Endi maqtaganingni o'qimaysan deyishlar mumkin. Havo yo'llari mart oyiga Urganch, Nukus, Buxoro, Navoiy, Qarshi, Termiz, Namangan, Farg'ona shu joylarga bir xil narxda 8800 rubldan mart oyiga. Bagaj 23 ga 5, ya'ni lichni yukka to'lov 1 kilodan boshlab 23 kilogacha 3500 dan 4500 rublgacha dollar kursiga qarab to'lov qilasizlar. Rublda to'lov qilasizlar. Samarqand 22-25 ga 9700 dan 12300 rublgacha ekan. Toshkent 32 8 bagajli 9700 rubldan 10000 rublgacha. Agar shu ko'rtilgan nomerlar orqali onlayn tarzda olsanglar ham 9700 dan qilib beraveramiz. Xudo xolisi imkon qadar shunaqa eng arzonlarini o'qib berdim, bor ma'lumotni berdim. Xudo xolisi bugungi videoyimiz ham sizlarga doimgidek foydali hamda manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Doimgidek Hayotbek Ahmedovni, ya'ni bizning kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun shu holatda podpisatsiya bosib, agar kimdan-kim podpisatsiya bosgan bo'lsa, videolar sizga uzoqda kelyapti, yo'q kunda 5-6 soatdan keyin kelyapti deyotgan bo'lsanglar, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Mana shu holatda qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, sizga birinchilardan boradi. Shunda video qo'ydimmi, 1 sekund ichida video kutubga YouTube'ga kirganingizda qo'ng'iroqcha tepada plus turadi-yu, shu holatda yetib boradi. Xudo xolisi, hamma gaplarni gapirib bo'ldim, hamma ma'lumotlarni berib bo'ldim. İnşallah ro'zador akivlarimizga Alloh kuch-quvvat versin. Juma ayyomlar muborak bo'lsin. Ming bo'zur. Boshida esdan chiqib qopti. To'g'ri tushunasizlar. Instagramga agarda kimda Instagrami bo'lsa, meni pandasha qilayotgan jigarlarimizdan shu Instagramim, o'zimni shaxsiy obrashatsiya qilishlar mumkin. Nima mavzu bo'lsa ham, reklama bo'lami, murojaat bo'lami, qo'ldan kelgancha Xudo xolisi yordam berishga harakat qilamiz. Shuna gaplar men bilan aloqa uchun doimgidek Instagram, dokument yo'qlar uchun taksi xizmati. Shu nomer, obrashatsiya qilasizlar, sizlar bilan har doimdek qisqa vaqtlashdi. Hayot Ahmedov bo'ldi. Sog' salomat bo'linglar, Allohga omonatsizlar, topayotgan pullarga Alloh baraka bersin.